Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat ixlosmandlari. Kamina Nurmadi Imomov yana sizlar bilan. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Bir kambag'algina oshiq yigit sevgan yoriga shunday degan ekan: Deya olmayman, ko'taraman boshimda, mayli qo'llaringdan ushlab yuraman, parvona bo'lib tur har dam qoshimda, ko'nglingni ko'tarib xushlab turaman. Qo'yolmayman oyni qo'yningga solib, oyligimni keltirib berib turaman, yemakxonalarga boraman olib, haftada 1-2 erib turaman. Tiza olmagayman yulduzdan marjon, guldastalar sovg'a qilib turaman, bozorlardan atay shirin va nordon mevalarni olib kelib turaman. Berolmayman senga qop-qop va'dalar, olib borolmayman Antaliyaga, ilolmayman bo'yningga durlar, shodalar, mindirmog'im dushvor jipga, kiyaga. Bo'larim shu meni aytdim yashirmay, istamasang magar mayli nuqta qo'y, javobing kutaman seni shoshirmay, rozi bo'lsang jonim boshlagaymiz to'y. Yashagaymiz sipo oddiy kamtarin, qila olsang bastir azizam toqat, hoyu havaslarni unutgin barin, berajakman senga yuragim faqat. Nurmadi Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.